Ukalar, zo'r tomosha qilib, maza qilinglar. 5 kilo 200 tarozida, ukalar. Voy jonivor. Bu пилотка nima deyapti, ukalar? Haqiqiy koronada bu jonivor, haqiqiy korona. Aka ukalar, haqiqiy qirolda mana, aka ukalar, qirol. Toji o'zi bilan qiroldi. Mana, ukalar. Voy jonivor. Aka ukalar, tomosha qilib, maza qilinglar. Tufalan ko'z tegmasin. Красавчик. Tomosha qilib ham maza qilinglar, aka ukalar. Haqiqiy raketada jonivor. Voy jonivor. Aka ukalar, bularni bolalari ham shu yoshligida bir bo'g'im bir bo'g'im bo'laveradi, пилотка si ham. Voy joning sog' bo'lsin. Mana, haqiqiy urushqoq narsada bu, aka ukalar. Qog'olarini ham qaranglar, aka ukalar. General. Voy jonivor. Voy jonivor. Haqiqiy xo'rozda ajalida bu jonivor. O'ta piqchi, keyin o'ta yuruvdor. Mana bugungi holati. Voy joning sog' bo'lsin. Красавчик. Почти tayyor bo'lib qoldi bu ham jonivor ham. Uni qara, пилотка sini ham jonivorni. Uni qaranglar, aka ukalar, kallaydi. Voy joning sog' bo'lsin. Shular ham o'ta baquvvatda jonivorda. Voy joning sog' bo'lsin, красавчик. Yaxshi pul bo'lsa beriladi, aka ukalar. Voy jonivorlar. Aka ukalar, polvonlar nima deyapti, jonivorlar? Haqiqiy yomon bu, aka ukalar. Bu haligi 400 dollarga o'zim oldim, aka ukalar. Quvadan ikkita yutgan. O'sha bu jonivor ham sotildi. Bu polvon ham Namangan shohriga berdik. O'zimizni qadrdonga berdik. Aka ukalar, buni Toshkentga berdik, o'zimizni qadrdonga. O'sha ikkovi chiqib ketyapti. Toshkentga bu. Ikkovi Toshkentga sotildi, yaxshi pulga. Bu polvonning tanashi polvon, почти tayyor. Rost yoshiga to'lgan, badanlari ham. Mana 100 talik Koreya raketa. Voy jonivorlar. Mana ukalar, bulardan to'rtta sotildi. Mana oltita xo'roz, aka ukalar, mana oltita xo'roz, ikkita makoni qoldi, aka ukalar. Narigilari 50 dollardan sotildi. To'rttasini. Mana, aka ukalar. Voy joning sog' bo'lsin. To'yini ham qaranglar, aka ukalar. Cho'kko, haqiqiy bardoviy bo'ladi bu jonivorlar. Voy joning sog' bo'lsin. Mana, aka ukalar. Jo'jalar narxi 50 dollardan, aka ukalar. Haqiqiy garantiyali narsalar. Mana qaranglar, parini qaranglar, aka ukalar. Hammasi bo'y-bo'yga bir xil. Katta kichigi yo'q, aka ukalar. Mana jonivorlar. Mana kattasini ham sotdik. Bundan to'rtta sotdik. Mana, aka ukalar, ikkita makon, oltita xo'rozchasi qoldi. Bu g'ala, aka ukalar, пилотка lar o'sha ko'tarilishni boshladi ularni ham. 10 kunda пилотка lar qo'rqib ketadi. Bu qaranglar, turuvni qaranglar. Buni qaranglar, turuvini, gazini qaranglar, polvonligini, jo'jalarni. Mana toychoqlar, oltitaliklar, ikkita makon. Tanlab-tanlab olaverasizlar, aka ukalar. Buni qaranglar. Haqiqiy chizib ketishganga o'xshagan san'at asarida bular. Haqiqiy qonda bilinaveradi. Bunaqa joyda bilinaveradi. To'ni bilan, kalligi bilan, turuvlari bilan, fizionomiyasi bilan bilinadi, aka ukalar. Mana jonivorlar. Voy joning sog' bo'lsin. Mana shu oltitalik qoldi. Aka ukalar, mana 10 kunlik katta akalari bo'ladi. O'sha прямой Koreyani bolalari, buni qaranglar. 10 kunda shunaqa pilot bo'lib ketadi bular ham. Bir makon, bir xo'roz bular. Voy joning sog' bo'lsin. Tikkaligini qaranglar. Nima deyapti? Forma. Makonni ham qaranglar. Haqiqiy krasotada. 10 kunda mana shular ham pilot bo'lib ketadi bular. 10 kunlik kattasi. Voy joning sog' bo'lsin, ha. Voy joning sog' bo'lsin. Cho'kko bo'ladi, toza cho'kkolar bo'ladi. Haqiqiy cho'kkolar bo'ladi. Mana qaranglar, пилоткasi. Bu turuvdi, qaranglar, turuvdi. Bu qaranglar. Nima deyapti cho'ja? Ha, bular вообще qimmat narsalar, aka ukalar. Haqiqiy garantiyali bu jo'jalar, aka ukalar, достойный narsalar. Uni qarang, tikka bo'lganini. Voy joning sog' bo'lsin, voy joning sog' bo'lsin. Mana, красавчик. Mana. Maza qiladi odam qo'liga borsa ham, maza qiladi, nima olganini his qiladi, aka ukalar. Ay jonivor. Mana og'a, o'sha promo kariyani bolasi sizdan oldik-ku Surxondaryoga, Denovga. Buni bekor chiqildik. Tana korpusga uryapti, tanaga uryapti-da, zo'r uryapti. Shu bormi buni qoniga? Tanachimi bular ham? Ma, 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 jonivor. Joning sog' bo'lgur. Mana. Вес lar olib, endi birinchi bekorchini qildik. Ha, bo'ladi, yaxshi, Xudoga shukr. Kerak bu toychoqni ham berdik, polvonni ham. Andijon o'zimizni братишка ga mana toychoq sog'lom chiqarib yuboryapti, красавчик ni. Voy joning sog' bo'lsin. Chempion bo'lib yursa otasida mana пилотка. Voy joning sog' bo'lsin, chiqarib yuboryapti.